kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 16 test quyidagi ma'lumotlarning qaysilarida azot kimyoviy element tarzda ifodalangan kimyoviy element degani bu tarkibiy qism degan ma'noni bildiradi va boshqa moddalarning tarkibida azot elementi uchrashi kerak ya'ni murakkab moddalarning tarkibida azot elementi uchrashi kerak Xo'p, birinchi a variantga qaraymiz chili selitrasi deyapti chili selitrasi bu demak natriy nitrat natriy nitrat tarkibida azot bor va bu element ko'rinishida oddiy modda emas moddani o'zi bu chili silitrasi uni tarkibida azot elementi bor va bu yerda element tarzda gap ketyapti haqiqatda buni olamiz ammiakni qizdirilgan mis ustidan o'tkazib olish mumkin bu yerda azotni oddiy moddasini olish mumkin elementini emas ya'ni ammiak tarkibiga kiradi deganda bu element tarzda kirardi lekin demek, bu yerda aytyaptiki olish mumkin deyapti demak bu b variantda oddiy modda haqida gap ketyapti chunki azot bilan ammiak bilan reaksiyaga kirishganda mis oksidi bu yerda chiqadi azot demak mis va suv reaksiyani tenglashtirib qo'yamiz ikki qo'ysak bu yerga esa uch qo'yamiz misning yoniga uch va mis misoksidning yoniga ham uch qo'yamiz demak bu yerda azot oddiy moddasi olinyapti element emas o'shaing uchun buni olmaymiz ya'ni bu variant to'g'ri kelmaydi bizaga oddiy modda haqida gap ketyapti element haqida emas s variantga qaraymiz madaniy o'simliklarning normal o'sishida muhim ahamiyatga ega demak madaniy o'simliklarning normal o'sishda muhim ahamiyatga ega bu azot elementi ya'ni modda tarkibiga kiradi o'sha e, o'g'itlar tarkibiga kiradi azot elementi masalan chili selitrasi hind selitrasi ammoniy nitrat e, oddiy selitra ammoniyli silitra yoki bo'lmasam boshqa kompleks o'g'itlar yoki e, oddiy o'g'itlar tarkibiga ham kiradigan azot elementi madaniy o'simliklarning normal o'sishda muhim ahamiyatga ega demak bu yerda haqiqatda azot element haqida gap yab ketyapti rangsiz hidsiz gaz ha, d variantga qaraymiz rangsiz hidsiz gaz bu azotni oddiy moddasi ya'ni mana bu n ikki azot elementi gaz bo'lmaydi chunki element bu modda emas elementda mana bunaqa rangsiz hidsiz degan xossalar bo'lmaydi uh, element bu boshqa moddalarni tarkibiga kiradi va o'sha moddada xossa bo'ladi bu yerda aytyapti rangsiz hidsiz gaz deb bu azot oddiy moddasini xossalari elementga tegishli bo'lgan xossalar emas ya'ni modda xossada bo'ladi elementda emas o'sha uchun s variant va a variantni olishimiz kerak bu a javobda ekan